Assalamualaikum dostlar. Money Club kanaliga xush kelibsiz. Xo'sh akala, bugungi roligimizda sizlar bilan birgalikda internetda sarmoyasiz videolar ko'rib pul ishlash mumkin bo'lgan ajoyib bir saytni sizlarga ko'rsatib va tavsiya etib o'tmoqchiman dostlar. Saytimiz yangi, nomi PayUp deb ataladi dostlar. Bu saytda biz sarmoyasiz videolar ko'rib pul ishlashimiz mumkin bo'lar ekan dostlar. Sayt ish boshlaganiga 7 kun bo'lgan. 410 ta odam hozirgacha ro'yxatdan o'tgan va 2 dollar atrofida pul to'lab berilgan do'stlar. Sayt manzili video ostida bo'ladi. Saytga kirganimizdan so'ng birinchi navbatda registratsiya tugmasini bosib, saytdan ro'yxatdan o'tishimiz kerak bo'ladi do'stlar. Xo'p. Birinchi yo'lakka elektron pochtamiz manzili yoziladi. İkinci yo'lakka saytdan foydalanishimiz uchun parol. 4-chi yo'lakka esa, 3-chi yo'lakka esa mana bu joyda captchani terib Zaregistrir WhatsApp tugmasi orqali saytdan ro'yxatdan o'tiladi do'stlar. Xuddi shu tariqa saytdan ro'yxatdan o'tishimiz mumkin bo'ladi. Bu juda ham oddiy va oson, buni hech qanday qiyin joyi yo'q deb o'ylayman do'stlar. Xo'p, saytda pul ishlashni boshlashimiz uchun mana bu joyda nachat zarabatovat tugmasini bosamiz va bu yerda e'tibor beringlar. Video chiqib turibdi mana. 10 soniya ko'rganimiz uchun mashincha pul berar ekan. Smotret bosamiz. Va bizni reklama ko'rsatiladigan joyga o'tkazib yuboradi. Mana video ochildi. Yuqorida vaqt ketyapti. Shu vaqt tugamaguniga qadar shu bo'limda bo'lib, reklamani, ya'ni videoni ko'rib turishimiz kerak bo'ladi. Bizdan talab qilinadigan asosiy narsa mana shu hisoblanadi. Prosmotr zasichitan vam zasichana mashincha mashincha pul. Bo'ldi. Zadaniya выполнено. Keyingi video ochildi mana avtomatik tarzda. Smotret bosamiz, buni ham play bosamiz, mana yuqorida yana vaqt ketadi. Xuddi shu tarzda do'stlar, saytda videolar ko'rib, sarmoyasiz pul ishlash imkoniga ega bo'lamiz do'stlar. Albatta, bo'sh paytingizdan unumli foydalangan holda bemalol saytga kirib, saytda sarmoyasiz pul ishlashingiz mumkin bo'ladi do'stlar. Saytda videolar juda ham ko'p, juda ham gap bo'lishi mumkin emas. Tikilib yotibdi mana dostupni 84 ta Доступны сегодня 498 та видео бар экан бүгүннү өзүгө. Мана көрөпсиңер. Смотрет басылады. Play басасыз, юкорда вакыт кетет достор. Худду şu tarzda videolar көрүп, pul işlash imkoniga ega bolamiz. Bu oddiy narsa, oson, hech qanday qiyin joyi yo'q deb o'ylayman. Xohlagan odam xohlagan paytda, xohlagan narsada, masalan, telefon bo'ladimi yo boshqa narsa bo'ladimi, bemalol ishlashlari mumkin. To'lovga kelsak, videolarni to'lovi uni vaqtiga qarab. Masalan, videolar 10 soniya davom etadigan bo'lsa, to'lovi ham shunga yarasha bo'ladi, mana mashincha bo'ladi. Agarda video davomiyligi, masalan, 40 soniya yo 1 minut bo'ladigan bo'lsa, uni to'lovi ham yuqori bo'ladi, do'stlar. Shunaqa osongina, oddiygina narsa, hech qanday qiyinchilik tug'dirmaydi degan umiddaman do'stlar. Xohlovchilar bo'lsa bemalol kirib, ishlashlari mumkin bo'ladi. Videolarni ko'ryapsizlar, juda ham ko'p tikilib yotibdi. Balansimizga e'tibor beringlar. Perezagruzit bosamiz. Xo'p, bu yerda pochtani ham potvrdit qilish kerak ekan, shu SLA'dan chiqmasin, ya'ni ro'yxatdan o'tganingizdan so'ng необходимо подтвердить dedi. Patvirdit tugmasini bosamiz va bizning elektron pochtamizga aktivatsiya uchun xat, ya'ni silka jo'natilishi kerak bo'ladi do'stlar. Hozir pochtaga kiramiz. Do'stlar, mana pochtamizga kelgan, sizlarga ko'rinyaptimi yo'qmi bilmayman, mana telefondan kiryapmanmi? Patvirdit degan ko'k rangli knopkani bosamiz, patvirdit emailni va saytga o'tkazib yuboradi va shu yerda uspeshni patvirdili degan yozuv chiqishi kerak. Mana chiqdi mana. Xuddi shunaqa bo'ladi. Bitta obnovit qilamiz hisobimizni. Nimani? Mana. Ko'rdinglar, xuddi shu tarzda anu ham pochtangizni ham tasdiqlab qo'yinglar akalar. Bu yerda darajalar mavjud. Ya'ni masalan qaranglar. 2-chi darajaga o'tgan paytingizda doход ham oshib boraveradi. Darajangiz qanchalik yuqori bo'lsa saytda to'lov ham shunchalik yuqori bo'lib boraveradi do'stlar. Shuning uchun iloji boricha darajani oshirishga harakat qilinglar do'stlar.
Darajani qanday qilib oshirish mumkin desanglar, darajani oddiygina qanchalik ko'p video ko'rilsa, shunchalik ko'p daraja oshib boraveradi. Balansimizdagi mana hisobimizdagi balans mana ko'ryapsizlar. Mana shu joyda ko'rinib turadi. YouTube degan joyga o'tasizlar, smotret bosasizlar va darajangizni ham oshirasizlar va pul ham ishlab borasizlar. Выплаты degan joyda pulingizni to'g'ridan-to'g'ri Payeer, Edvcash yoki Tron kashiloklariga chiqarib olishingiz mumkin bo'ladi. Chiqarib olish minimal summa Payeer uchun 10 sent, Edvcash uchun 20 sent, Tron uchun esa 50 sentni tashkil etadi do'stlar. Yuqoridagi sayt yangi va hozirda 100% to'laydi. Saytni barcha-barchalarga tavsiya etib qolaman do'stlar. Manzili video ostida bo'ladi. Kiring, ro'yxatdan o'ting va sarmoyasiz pul ishlashni boshlang. Shu bugungi hozirgi qisqacha roligimiz mana shundan iborat edi. Proyekt haqida o'zingizni qiziqtirgan savollar yoki fikrlar bo'lsa, albatta video ostida izoh qoldirishingiz mumkin. Siz bilan har doimgidek Money Club kanali bo'ldi. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Joningiz sog' bo'lsin. Boringizga shukr, do'stlar. Katta rahmat.